Orqasiga "Sevaman sizni, jonim, asalim" degan yozgan am turibdi. E, basharangga qo'ttag'im seni, долбоёб, блядь. Shartingni ayt. Qo'taq, kimni so'kyapsan? Kimni so'kyapsan, ey? Похуй emasmi? Похуй So'kma, emasmi? men Shartingni bersang. Tashlama men tomonga, Похуй emasmi senga? Tashlama! Egasiga. Shartingni ayt, гандон. Birinchi. Og'ziga olmagan qo'taq qolmagan, men sizlarga aytyapman. Gapir shartingni. Amiga sizga, biz tomonga tashlama, biz tomonga tashlama. Biz Men tomonga. tomonga qo'ttag'im bormi qiziqib? Gapir shartingni. Eshit. Sikamanmi san tomonga qiziqib, блядь? Mana shunday turasan, mana shunday turasan. 180 to'liq ko'rinasan, to'liq. Yubkachada bo'lasan, yubkachada. Kalta yubkacha bo'lsin, uzun kampirlarniki bo'lmasin. Amingga 5 ta tuxumni shunday tiqasanda, amingni ichida shunday chulp, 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 amingni ichida sindirib pastga taylaysan. Birinchi shart. Birinchi shart. Birinchisi. Ikkinchi shartim. Oppoq pardaday, oppoq pardaday, oppoqqina, do'ndiqqina, yumshoqqina mana bunday futbolkada, bittagina shortikchada, oppoq bo'lsin, dushga kirasan, сплошной holatda ammang nomiga sizga 2 minut dushchani qilasan biza bilan. Maza qilaylik, xo'rlangan somsadigan rolda o'ynaysan, ikkinchi shart. Ey, shartingni qaytar ikkinchisini. To'liq ayt, to'liq ayt, to'liq ayt. Dushga shunday kirasan, oppoq bo'lsin, yubka bo'lsin, без rasm, без ничего. Shortik bilan futbolkada, без бюстгальтер, без трусик, 2 minut свет ni o'chirmasdan hamma joyingni mana shuni aylantirib, 2 minut dushga. Ikkinchisi, uchinchisi. Uchinchisi, uyingda butun qalampir bormi? Yo'q, qalampir yo'q jo'ra. Butun yo'q. Uchinchi shartim, ulaygina oppog'im, basharachangizga qo'tag'im. Bitta трусик da, bitta бюстгальтер da to'rtta ayoqlab beshta bu yoqqa kirib o'tasiz, beshta bu yoqqa kirib o'tasiz. To'rtta ayoqda bo'ladi. Ikkada bo'lmaydi. To'rtta ayoqda свет ni o'chirmasdan, без ничего, без вопрос, to'rt oyoqlab bu yoqqa o'tasiz, bu yoqqa o'tasiz. Beshinchi shartim, siz ham xuddi menga o'xshab chortikchani o'zida amchangizni oldini bundagina yirtib kelasizda, amchangizni mana shunday 2 minut mana shunday ko'rsatib, shamol kirgizib, Farg'onani shamollari deb, ho'pir, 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 ho'pir deb amchangizga shamol kirgizib o'tirasiz. Amchangizga прям kanaldan shamolni mana shunday haydab, hur, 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 shamolni haydaysiz amchangizga. Qanday?